Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hurmatli bizni obunachilar va tomoshabinlar. Hammalaring sog' salomatmisizlar? Bizni поддержка qilishdan to'xtamasdan, charchamasdan obuna bo'layotganlar. Hammalaringga kattakon rahmat. Va biz o'z ishxonamizdan mana bunday ajoyib tarzda bo'lgan so'ri, tapchan chorpayalarni bir qator narxlarini yangilab qo'yamiz, xudo xolasa. Bugungi videoyimiz 2026-yil 20 nechi bugun? 23 mi? Ha, 23 iyul kuni holatiga ko'ra, ming bor uzr. Kalla ham yangib qolyapti. Narxlarni yangilab qo'yamiz. Bizni manzil Namangan viloyati To'raqo'rg'on tuman Shahand Olchin qishlog'ida bo'ladi. Xo'p, obunachilar, qaranglar, so'rilarni bir qator tanishtiraman. Mana bu so'rimiz 240 ga 290 bo'lgan do'lanali so'rimiz 3 million 800 ming so'm, vodiy bo'ylab доставка si bor. Qolgan viloyatlarga 500 ming so'm qo'shilib qoladi. Hozir bunimizdan ikki komplekt chustga berganmiz va mana bu tortma gulli dilalisidan bir komplekt Andijon marhamatga va yana bir komplekt Namangan Chust shahriga Karimjon akaga berganmiz. Kursisi nechi pul deganlarga, kursisi 1 million 200 ming so'm, so'rini narxi 4 million 500 ming so'm. Vodiy bo'ylab доставка si bor albatta. Shunday. Bundan arzonrog'i bormi deganlarga ko'rsatib o'tdim. 210 ga 270 razmerlarimiz endi tayyorlanmoqda va mana bu yerda 4 million 200 ming so'mga chuqur sayoz so'rimiz bor mana. 240 ga 290, oyog'i yong'oq, chuqur sayoz gulli deydi. Shunday va undan tashqari kursisi 1 million 200 ming so'm. Hop, obunachilar, va undan tashqari mana bu atirgul fasonimiz 6 million so'mga 12 ta viloyat доставка si ichida, xontaxtasi 400 ming so'm alohida. 240 ga 290, 6 million so'mga 12 ta viloyat доставка si ichida bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Hop, bundan tashqari mana korona fasonlarimiz bor. Bularimizni narxi 7 million 500 ming so'm. 240 ga 290 razmerda bo'ladi korona fasonimiz. Hop, bundan tashqari mana toy so'rimiz bor. 15 million so'm narxi. 2,5 3 razmer, qo'lda oqartirib o'yilgan bo'ladi toy so'rimiz mana. Videolarda qisqa-qisqa va lo'nda-lo'nda qilyapman. Xato kamchiliklar bo'lsa, uzr so'rab qolamiz. Undan tashqari katta razmer bormi deganlarga, bor albatta. 2,5 metrga 3,5 metrni 4-5 xili bor. Aloqaga chiqsalaring, rasm, videolarni tashlab beraveramiz. Narx-navolari shu 5,5 milliondan do'lanaligi bo'lsa, bunisi 6,5 millionligi. Shunday. 7,5 millionligi ham bor, 8,5 millionligi ham bor. 3 ga 4 lar bor. Mana undan tashqari 240 ga 290 гладкий fasonimiz 6 million 500 ming so'm. Eng chiroyli ishlardan mana. Shunday. Mana bu so'rilarni ham narxini aytib o'ting deganlarga, mana bu so'rimizni narxi 3 ga 3 bo'ladi. Qo'lda o'yilgan bo'ladi. Qo'l mehnati, toza atirgullari nima deyapti buni? Mana 34 million so'm. Egasini kutmoqda, xudo xolasa. Bunimiz esa 38 million so'm. 3 ga 3,5 razmeri mana. Богатый shohona so'rimiz. Shunday. Video foydali va manfaatli bo'lgan bo'lsa, bitta-bitta like bosib qo'yib, obuna bo'lib, bizni qo'llab-quvvatlab qo'yasizlar. Bloger chaqirishdan zerikdik. Imkon qadar qo'ldan kelganicha videolarni narxlarini yoritib boryapmiz. Kanalning nomi nimaga har xil mavzu, bir xil so'ri chiqaveryapti deganlar uchun, albatta u ham bo'ladi. Har xil narsalarni vodiydagi ishlab chiqarish, kimgadir foydali va manfaatli bo'lgan mahsulotlarni ham nasib bo'lsa, inshaalloh chiqaramiz. Xudo xolasa. Hammaga kattakon rahmat. Videoni oxirigacha ko'rgan bo'lsangiz, ajratgan vaqtingizga rozi bo'lib qo'yasiz. Hamisha sog' salomat bo'linglar.